bismillahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli televizor ko'rivchilari istig'lol kunidi xabarlarimizni ko'rish olarni qizg'in qarshi Abdulloh man abdullohrogramizda vatanimiz Sharq turkiston va dunyoda bo'lib yo'tgan kun tartibdagi xabarlarniqar ekranimiz bo'lsin uyg'urlarni qo'llagan o'zbek qo'lga ilindi uyg'urlarni qo'llab o'zbekiston hukumatiga noroziligini bildirgan o'zbek valijon Axrorovich kolunov apandi qo'lga ilindi

xitoyning ularni sababsiz uzun muddatli qamoq jazosiga hukm qilganligi o'zbekiston hukumatidan o'zbekistonniki xitoy iqtisodining kengayib ketishini to'xtatishni talab qilganligi o'zbekiston hukumatidan xitoyga qarshi diplomatik tadbir qo'llanib insoniyatga qarshi jinoyat qilmishlarni oshkorlashni talab qilganligi Onu bu qonunliq va haqqoniy faoliyatlari va tarablari sababli ikki ming yigirma birinchi yili o'n beshinchi sentyabr o'zbekiston hukumati uni turmaga tashlaganligi va o'zbekiston prezidentini haqoratladi degan bahoni bilan ayblaganliki o'zining navbatda ruhiy kesallar do'xtirxonasiga yo'tkazganligi u yerda hayotini tahdidga uchirganligi bdtni bu ishga qo'l tiqib yordam qilishni so'raydiganligi bildirilgan bildirilishicha valijon ahrorovich kolunov 1969-yil 10-sentabr tug'ilgan bo'lib to'rt farzandi bor ekan u 2019 yildan boshlab Xitoyning O'rta Osiyoga kengayishiga qarshi harakat qilishga boshlagan bo'lib yozminlari blog orqali tarqalgan uning buvisi to'raxun jo'raboy va ayoli shadiya zokir sharqiy G'ulja shahrida yashaydigan bo'lib Xitoy ularni sababsiz uzun muddatli qamoq jazosiga hukm qilgan sharqiy turkiston xalqining ochliq yordam murojati yuraklarni azdi xitoyning atalmish yuqumni nolga tushirish bahonisi bilan sharqiy turkistonda ijro qilayotgan oilaga qamab qo'yib och qu'yish jinoyati sharqiy turkiston xalqiga eg'ir obat bo'lmoqda sharqiy turkistonda davom qilyotgani ikki oydan oshgan qamolda sharqiy turkiston xalqining uyidaki ochliq tugaganligi sababli ochliq yordami uchun tarqatgan murojaatnomalar ko'paymoqda albuki ishoyathi xitoy rejimi davom qilib kelgan odati bo'yicha xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yash uchun sharqiy turkistonniki real vaziyatning aksicha yolg'on tashvoqotlarini davomlashtirmoqda 9. oktyabr tarqalgan bir sinda bir uyg'ur ayol sharqiy turkistondaki qattiq qamol sababli oilda oshliq tugab boshqalardan yordam so'raydigan kishilarning ko'payganligini bayon qilgan bo'lib uning so'zlari navbatda sharqiy turkistonniki ahvolning qaysi darajaga yetganligini yana bir qitim oshkorlab bermoqda mazkur xonimning aytishicha uning uyiga yashangan bir ayol kelgan bo'lib yashangan ayol ununga qamolning yana 10 kun davom qildig'anligi haqidagi gaplarning tarqalganligini uyida parzandlari bor ekanligini navbatda uyda hech qanday yegudak narsa qolmaganligini aytgan mazkur voqeani oshkorliguchun xonim jamiyatga murojaat qilib qo'lida borlarning yo'qsinlarga yordam qo'lini sunishga umid qildiganligini qamal uzun davom qilganligi sababli navbatda oyilda yemaklik tugab ketgan kishilarning ba ko'p ekanligini bir ayol kishining tunimaydigan kishilarning uyga berib och qoldim deb yemeklik so'rashi tulumi og'ir ahvol ekanligini navbatda xalq ichidigi qo'lida bolalarning yo'qlarga yaram qilishining tulumi muhim bo'lib kal kal qolganligini xalqni o'zaro yordam qilishga murojaat qildiganligini bildirgan ma'lum bo'lishicha xitoy atalmish yuqumni no'lga tushirish nomida ijro qiliayotgan qamolni tiicha amaldan qoldirmagan ijtimoiy uhur vositalarida tarqalgan sinlar xitoyning qamolni ilgirkiga qaraganda ti'imi kuchayotganligini ko'rsatmoqda Amerika Xitayına qarşı da qaldırış tədbirini elan qıldı. Amerika Xitayına qarşı kang küləmdə ixportni kontrol qilish tədbirlərini elan qılıb, Xitayına ilğar özək bilan təminləşməni toxtutup özək texnikasidan neçil il orqaga çəkindirish tədbirini elan qıldı. Amerika avozunun xəbərdə bildirilicə, Bayden hökuməti 7 oktyabr kang dairəlik ixportni kontrol qilish tədbirini elan qilgan. Bunun içində Xitayna dünyanın hər qandaq yerində Amerika üskunları arqılıq yasalğan yerim ötüzülğan özək bilan təminlə çəkləngən bu tədbir Vaşinqtonun Xitaynın texnika və hərbi işlərini təraqqi qıldırışını çəkləş hərəkətinin zor dərəcədə kengayğanlığından dərak birdi. Bu qaydılar bu ilin 5-də keyinlər köp və qolunışça materiallar şirkətinə yazğan məktubda göstərilğan çəklimləri əsas qılğan. bu maktublar yuqori texnikliq uskunalarni yasash savdogarlardan ilg'or logikalik o'zak ishlab chiqarilgan borliq xitoy iqtidorchiligidagi zavodlarni uskuna bilan ta'minlashni to'xtatishni talab qilgan mazkur cheklash tadbirlari Amerikaning 90 yillardan buyon xitoyga yangi texnika eksport qilishga boshlangandan beri yo'lga qo'ygan eng chong siyosat o'zgarishi ekan agar mazkur cheklash tadbirlari unumlik yo'lga qo'yilsa bu tadbir Amerika va chet el sherkatlarini Amerika texnikasidan foydalanib xitoyning bir qism ilg'or zavodlari va o'zak loyihaligichi sherkatlarni qo'llashni azaytishga majburlab xitoyning o'zak ishlab chiqarish ishlarini bir qancha yil orqaga chekindirdgan payshanba kuni amerikaning yuqori darajalik amaldorlari taratqullarga bu vaqtdagi masalalar haqida tushuncha berib nurg'un tadbirlar chatal sherkatlarni xitoyga ilg'or o'zak sitishni to'sish yoki xitoy sherkatlarini ilg'or o'zak yasash qurollari bilan ta'minlashni cheklash maqsad qilinadi degan bo'simo ammo ular amirikaning ittifoqdashlaridan mazkur tadbirlarni yo'lga qo'yish to'g'risida hech qanday kafolatga erishmaganligini e'tirof qilgan ularning aytishicha amirikaning bu haqida ittifoqdashlari bilan bo'lgan muzokara davom qilmoqda ekan xalqaralik kitob yarmankasida uyg'urlar haqidagi kitoblar ko'rgazma qilindi 7-nji yettinchi navbatlik xalqarolik arabch kitob yarmankasi istanbuldagi dunyo tijorat markazida ochilgan bo'lib ko'rgazmada sharqiy turkistonga aloqador kitoblar ko'rgazma qilindi ko'rgazma birinchi oktabr boshlanib to'qqizinchi o'ktabr oxirlashgan bo'lib ko'rgazmada sharqiy turkiston yangi nasl harkta maxsus o'rin tutib sharqiy turkistonning tarixi va xitoyning sharqiy turkistonda islom va musulmonlarga qarshi ijro qiliayotgan terror siyosati xitoyning sharqiy turkistonda jazo lageri ta'siz qilib sababsiz tutqun qilib qirg'in qilish jinoyati qilmishlari tunishtirilgan arabchi kitoblar ko'rgazma qilingandan boshqa lagerning suratlari ko'rgazma qilinib xitаyning jinoiy qilmishlari tunushtirildi muxbirimizning ziyoratini qabul qilgan sharqiy turkiston yangi nasl harkatining raisi abdusalom taklilmakan bilan xalqaro sharqiy turkiston tashkilotlari birligining arab islom dunyosi aloqa mas'uli muhammad amin uyg'uri ko'rgazmada ziyoratchilarga sharqiy turkistonning navbatagi vaziyati tunushtirilgan kitob va jurnallarni tarqatib berganligini ko'rgazmaning unumli bo'lganligini bir qism ziyoratchilar sharqiy turkistonning navbatdagi vaziyat ahvoli tunishtirilgan yangi kitobning qachon chiqadiganligini so'raganligini bildirgan ko'rgazmaga islom dunyosidagi dangliq nashriyat o'rinlari dangliq kitoblarni ko'rgazma qilgan bo'lib mashhur olimlar leksiya so'zigan va dangliq olimlarning kitoblari imzola sotilgan undan boshqa palastin masalasi janubiy afrika masalasi va kashmar masalasiga o'xshash islom dunyosidagi kirsizlik masalalari haqida maxsus ilmiy muhokama suhbatlari echilgan <laughs> putin qrim ko'rikida yuz bergan portlashni ukraina isiqborot organiga artdi rossiya prezidenti vladimir putin qirim ko'rikida yuz bergan portlashning ukraina issiqborot organi tarabdan ijro qilindganligini aytdi turkiya ovoz radiosining xabrida bildirilishicha vladimir putin qonunsiz qo'shivlingan qirim bilan rossiya ko'rikda oldingi kuni yuz bergan portlash ustida to'xtalib bu rossiya federatsiyasining intan muimuraviu vayron qilishni maqsad qilgan terrorlik hujumidir buni o'ylagan ijro qilgan va buyruq bergan taraf ukraina issiqborot organidir degan rossiyat Bas bastrikio portlashga munosabatli terrorlik jinoyati bilan ariz sunganligini bildirib bu ish tashrishing dastlabki bosqichida qo'lga kelgan uchurlar bilan isbotlandi degan va bir qism rossiyalik va chet elliklarning portlashning ishqa ishishi uchun ukraina issiqborot organiga yordam qilganligini bildirgan qrim bilan rossiya o'ttursidiga kirish ko'rikida oldingi kuni bir yuk avtomobilda portlash yuz berib uch kishi qazo qilgan edi ukraina prezidentlik ishxonasi bu portlashning bir boshlanish ekanligini e'lon qilgan edi putin 2018-yilda bu ko'rikning rasmiy ochilishiga qa qatnashgan bo'lib qrim bilan tosh yo'l ulinishini ishga oshirish nuqtasidan rossiyaga nisbatan strategik ahamiyatga ega ko'rik ko'rikhiland malayshiya bosh ministri parlamentda amaldan qoldirildi malayshiya bosh ministri ismoil sabir yaqub 15 beshinchi navbatlik chong saylovning yo'lini ichish uchun parlamentning amaldan qoldirilganligini e'lon qildi turkiya ovozi radiosining xabarida bildirilishicha bosh ministr sabir yaqub parlamentning darhol tarqitib o'tilganligini o'tichlar partiyasi va o'z partiyasi parlament a'zolarining chaqiriq'iga qaramasdan noyabrda o'tkazilishi planlangan muddatdan burungi saylovning yo'lini ichish uchun parlamentning darhol amaldan qoldirilganligini e'lon qilgan holami tarqitilib oltmish kundan keyin o'tkazilmoqchi bo'lgan muddatdan burungi saylov kalkunga taqobil turish uchun tayyorlik qiliayotgan xalq ommusi va o'tichlartafidan iyg'ir norozilikka uchurgan edi shundaxlos saylomnin kelar yiliga kechiktirilishini talab qilgan edi Hörmətli televizor izləyicilər, şuna qilib bu günkü xəbərdirmiz məşhadə axırlaşdı. Ədli xəbərimizi köləş kürsələrinə canab-ı Allah təvsimiz. Şuna qilib proqram axırda ekran arxasında barlı xidmət təşkil etməyə köpdün-köp rəhmət edirəm. Assalamu alaykum və rahmetullah.